to'rtta jangimni chiroyli boshqa zirelishli nokautlar bilan o'tkazsam, o'sha kamargacha inshaalloh borsam bo'ladi. Tezligim bor, hamma narsa yetarli. Men faqat mehnat qilsam, odam qilgan ishi odam qoladi. Saperligim ham men bilan o'sha urushganda o'sha bildi-da, chunki juda ham qattiq urdim. Menejerim etdi, men seni ukeyni bu jangini ko'ryapman. Ukeyni ham xudo xolisi yaqinda kirgizamiz deyishdi. Doston bozori o'zi shu liganing chempioni. Ikkalasini urushchini to'g'risi xohlamayman men. E'tibor bersangiz, hamma janglarimda o'zi menda tirishda bo'lib ketadi, o'zi PR bo'lib ketadi. Demak, assalomu alaykum Qalampir o'z nashri kuzatuvchilari. Qalampirda intervyular davom etadi. Navbatdagi suhbatdoshimiz UFC'ga yangi qo'shilgan o'zbekistonlik jangchi, oxirgi jangida shovshuvli g'alaba qozongan sportchi Ramazon Temirov. Aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Dastlabki savolim Ramazon aka, UFC'ga kirib kelish yo'li haqida gapirib bersangiz, qanday bo'ldi UFC'ga kirib kelish? Bu tashkilotda qanaqa talablari bor ekan o'ziga qabul qilish uchun, shu haqda so'zlab bersangiz. Xo'p, UFC'ga kirib kelishim bizga Yuray Feber degan katta menejer bor. Oldim, eng birinchi UFC'da chempion bo'lgan boyets, hozir menejer. Shu menejer bilan gaplashdik biz. Keyin gaplashganimizdan keyin u menejer o'sha UFC'ga meni jang qilish uslubim ularga yoqdi, rekordim ham to'g'ri keldi. Keyin UFC'ga o'sha anaqa qilishdi. UFC matchmakerlari bilan gaplashishdi. Nasib qilgan ekan qabul qilindim UFC'ga. Ishonmaganlar ham bo'lganmi o'sha birinchi boshlaganingizda yoki bir oxirgi paytlarda shu janglaringizni, faoliyatingizni ko'rib, sen UFC'ga o'ta olmaysan deb o'zingizga aytmagan bo'lsa ham, shu ortingizdan aytgan yoki ijtimoiy tarmoqlarda aytgan insonlar bo'lganmi? To'g'risi, menimcha ko'p insonlar ishonmadi bu narsaga. Sababi ko'p insonlar ishonmadi. Sababi chunki menda shunaqa bizdan anaqada shunaqa bo'ldi. UFC'ni o'sha meni ko'p menejerlar gaplashgani uchun UFC'ni yonidan borib qaytib kelaverdi. Mana yaqinda kiradi UFC'ga, mana yaqinda kiradi. Ko'p o'zimizni o'sha internetlarda ham, o'zimiz blogerlar ham ko'p anaqa qilishdi mani. Yaqinda Ramazon Temirov UFC'ga kiradi, UFC'ga kiradi va cho'zildi bu narsa. U o'sha bu odamlar uchun o'rganish bo'lib qoldi-da. Endi mana shunaqa xabarlar chiqqanda ham men o'ylaymanki, ko'p insonlar ishonmadi. O'sha borib Amerikaga ketganimcha, Amerikaga borganimdan keyin ham o'sha UFC'ni media kunlaridan keyin уже juda ham shov-shuv bo'lib ketdi bu narsa. Ungacha ko'p bilinmadi, men o'zimga sezildi. Ko'p insonlar ishonmadi, to'g'risi. No, alhamdulillah, o'sha hozir UFC'damiz. Dastlabki jang taassurotlari va o'sha raqibingiz 33 yoshli tajribali, 6 ta jang o'tkazgan sizgacha bunaqa oson yengaman deb o'ylagandingizmi? Baribir UFC'dagi sportchilar oddiy sportchilar bo'lmaydi. Shu jang taassurotlari bilan o'rtoqlashsangiz. Xo'p, jang taassurotlari menga to'g'risi o'zi sapernigim birinchi bo'lib bu raqibim qozog'istonlik Azat Maksum bilan urush kerak edi, jang qilish kerak edi. Keyin o'shanda Azat Maksum u ham o'rtog'im, mani gaplashib turamiz, qozog'istonlik. Keyin uni jangi atmay bo'lib qoldi, travma bo'lib qoldi oyog'ida. Oyog'idan travma bo'lib qolgandan keyin men Jasur akaga tashladim. Boy atmay bo'lgan boy aka dedim. Chunki bu jang Abu Dabida tashkillashtirilgandi. Abu Dabida ikkalasi urush kerak edi. Men vizam yo'qligi sababli keyin u vaqtda UFC'dan kontrakt olmagandim. Atak menejerlar bilan gaplashib turgandik. Xo'p, keyin men Jasur akamga tashladim buni. Aka dedim, mana mana shu sapernik atkaz bo'libdi dedim. Boy dedim, Abu Dabida bizani dedim, vizamiz Abu Dabiga shart emas. Shuni menejer bilan gaplashing dedim. Jasur aka keyin menejerga tashladilar. Mana shunaqa boy atmay bo'ldi. Shunga gaplashsa urushadi, tayyor. Anaqa dedilar, Ramazon dedilar. Keyin menejer gaplashdi. Gaplashdi, keyin po-moyim o'xshamadi. Lekin Abu Dabiga qo'yishmadi. Lekin ozgina vaqt o'tib, xuddi shu sapernik bilan Amerikaga dorishimga to'g'ri keldi.
keyin shu bilan o'zi men uni to'g'risi boylarni ham ko'rganim yo'q edim. Keyin o'sha aniq bo'lgandan keyin mana shu sapernik bilan urushasan deganda keyin keyin ko'rsam UFC'de haqiqatan ham yaxshi urushgan, 3ta yutgan, 3ta yutqizgan. O'zi hech kim hech qaysi anaqaga dasturochni yutqizmaganda, hammasini ochkoga yutgan, ochkoga yutqizgan. E qaradim juda ham zo'r tajribali jangchi. Endi biz o'zi shu yo'lga kirdik. UFC'de oddiy sapernikla chiqmaydi, slabiy sapernikla chiqmaydi. U yerda matchmakerlar hammasi juda ham professional edi. Qanaqa bayislarni o'sha UFC'ga olib kirishi, qanaqa bayislarni UFC'ga qabul qilishi ular biladi-da. O'sha sababli ham o'sha men bu yo'lga kirdim dedim. O'zim nastroyimni shu sabab to'g'irladim. O'sha bu yo'lga men kirdim. Men shu UFC'ni o'zim so'radim Allohdan. Alloh berdi, bu yo'lga yaxshi mehnat qilishim kerak. Deb o'zim nastroyimni ko'tardim to'g'risi. Va nima deyman, shu anaqalarimda nima desam bo'ladi, o'sha har trenovka qilayotgan vaqtlarimda o'zim nastroyimni ko'tarib, men yutaman, xudo xolisa, biz O'zbekiston babi biz kuchlimiz, Allohdan quvvat so'raymiz, sabr qilamiz, mehnat qilamiz deb o'zim nastroyimni ko'tarib chiqdim jangga va alhamdulillah chiroyli g'alaba qozondim. Tushunarli. Jasur Alijonovning hayotingizdagi o'rni qanday? Xo'p, Jasur akam meni trenerim, ustozim. Birinchi trenerim Muzaffar aka, Qashqadaryoga Xudo Qulov. Ikkita anaqa olib bordim, o'zim bilan ko'rganmiz, ikkita trenerimni. Xo'p, Jasur aka juda ham yaxshi inson. Men uchun ham trener, ham aka. Akam yo'q, Jasur akam aytganman, aka men sizni sport bo'lmasa ham haqiqiy Alloh uchun yaxshi ko'raman. Akam yo'q, meni akam deb ko'raman sizni deb aytganman o'zlariga. Jasur aka bilan o'sha haqiqiy akukadek Alloh uchun bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Ham ustozim, ham hayot yo'lida bizga ancha anaqalar beradilar, tajriba, nimalarni bilmasak o'sha sportda ham, hayotda ham bilmagan narsalarimizni o'rgatib to'g'ri yo'l ko'rsatadigan haqiqiy yaxshi inson. Bir qonundan tushmagan akangizda shunaqa bo'lib ketgan. Tushunarli. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, shu oxirgi jangingizdan tushgan berilgan umumiy gonorar miqdori 78 ming dollarni tashkil etgan. To'g'rimi bu ma'lumot? 78 ming emas, 74 ming. Sababi bir gonorarim boyimga 20 ming dollar, yutsam 20 ming, 10 ming plus 10 ming edi. Keyin Venom sportifikasi bor o'zini. Ularning kiyiladigan formalari, ularga 4000 dollar beriladi kiyib chiqqaningiz uchun va nokaut qilganim uchun 50000 bonus oldim. Opshi 74000 pul berish kerak menga. Hali endi tasha beriladi. Ha, xudo xolisa. Uni ham o'zini Amerikaning o'zini soliqlari bor, menejer bor, trener bor. Kamayib keladi u ancha-ancha. Yarim qolsa kerak menga. Keyingi jangingiz bo'yicha qanaqadir yangiliklar bormi? Ehtimoliy raqib va sanasi bo'yicha. Doholasa, o'sha 5 travma chiqib oldik. Hech qanaqa travma olmadim, alhamdulillah. E doholasa menga hozir yangi kontrakt jo'natishadi va yangi raqib beradi. Yangi kontraktim qo'yganimdan keyin menga o'sha yanvarlarga hozir doholasa planlashtirilyapti boy olishlarini. Va raqiblarim ham bu yoqda o'sha top 20 talik bayislardan berishadi. Lekin hali aniq emas. O'sha kontraktga qo'l qo'yganingizdan 4ta jangi bo'ladi, adashmasam. Ha, kontraktga qo'l qo'yganimdan keyin yana 4ta boyga, 4ta boyga kontrakt berishadi. Unda pullari ham shu hamma narsa yangilanadi. Raqiblar ham o'sha bu yoqqa top 20 lik bayisda bilan o'sha hozir men o'sha dunyo reytingida 23-chi o'rinda turibman, ko'tarildim. O'sha raqibimning o'rniga o'tdim, ko'tarilib qoldim. Xohlasa endi bu yog'iga top 20 talik, xudo xohlasa yutsam, o'sha top 15 ta bu yog'i ko'tarilib ketaveradi. Xudo xohlasa inshaalloh o'sha 4ta jangimda chiroyli boshqa zirelishli nokautlar bilan o'tqizsam, o'sha kamargacha inshaalloh borsam bo'ladi, xudo xohlasa. O'zi ko'pchilik mutaxassislar sizni vazningizni sal zerikarli va nisbatan raqobat katta emas deyishadi. Siz bu vazninga o'tganingizdan keyin ko'pchilik aytayapti, Ramazon bu vaznda katta tezlikda o'sha kamarga nomzod bo'la oladi deyishapti.
Qo'shilasizmi shu fikrlarga? Xudo xolasa hammasi aka Allohdan. Biz faqat sababini qilamiz. O'sha menga har o'zim ruhimni ko'taradigan narsa, o'zimni motivatsiyamni ko'taradigan narsa bu men har doim o'zimga savol beraman. Sen hamma raqiblaringdan ko'ra udaring, men o'zimga o'zim aytaman, udarim kuchli. Alloh taolodan berilgan udarim bor, tezligim bor, hamma narsam yetarli. Men faqat mehnat qilsam, odam qilgan ishi odam qoladi. O'sha bo'yiga o'xshatgan raqiblarimiz ham to'g'risi bizga o'xshab, misol ular ham mehnat qiladi, uni ham ikkita qo'li bor, ikkita oyog'i bor-da. Biz ham xudo xolisi o'sha to'g'ri mehnat qilib, to'g'ri yo'ldan yurib, ana qilsak, harakat qilsak, xudo xolisi chempionlikgacha borsam bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz ham, men raqib o'sha anaqalarimda, divizionimda, veslarimda udarniklar kam. Udari ham uncha qattiq emas. Sapernigim ham men bilan uje urushganda uje bildi-da, chunki juda ham qattiq urdim. O'sha uchun ham anu qo'rqib qoldi-da. Undan oldingi boshqa bolalar bilan urushganda vabshe cho'chimasdan urush qilganda hamma janglarida. O'sha uchun ham xudo xolasa mana shunaqa nokautlardan bir ikkita qilsam, xudo xolasa Dana White o'zi yana ham qiziqib qolib, o'zi chempionlikgacha o'zi yo'l yaratib beradi-da. Xohlasa, xuddi shon o'meliga o'xshab. Hozircha Dana White o'zi bilan ko'rishib gaplashish imkoniyati bo'lmadi siz? Hozir bo'lmadi. Xudo xohlasa endi katta o'sha yanvarda bo'ladigan turnirga Yuray mani menejerim gaplashamiz dedi. Chunki uje sen zo'r jang qilding, biz kutganimizdan ham chiroyli jang qilding. Bunaqa jang kutmagandik deb aytishdi. Uje yanvarda xudo xohlasa hozir mana qilishib planlashtirishyapti. Yanvarda shu kartaga tiqaman dedi. İnşallah, avvalambor Allohda. Xudo xolasa endi shu yanvarda katta turnirga tayyorlanaman. Xudo xolasa unda ham shunaqa chiroyli nokautlar qilsam, xudo xolasa o'sha Dana White keyin o'zi aniq qilsa kerak. Haqiqatan ham zarbangiz kuchli Ramazon aka va bu kuchli zarbaning siri nimada? Qanday shakllangan bu kuchli zarba sizda? Endi aka bizada bu Pamoyim bilmadim. Otamdan o'tgan bo'lsa kerak, qonimizda bor, chunki dadam o'zlari boksyor bo'lganlarda. E'tibor bersangiz, ukalarim ham hammasi udarnik, juda ham qattiq uradi. Azizam, Shohjahon ham ukalarim ham. Bu narsa faqat bizda, misol, qondan o'tib qolgani bilan uni siz faqat mehnat qilmasangiz, u narsa chiqmaydi-da. Ha, menda o'sha menda ham, Azizda ham biz o'sha udarimizni yana ham kuchaytirishga harakat qilamiz, mehnat qilamiz, ustimizdan ishlaymiz. O'sha uchun ham anaqa qanaqadir Alloh tarafdan berilganda bizga yana biz buni yana ham shaxlab, mustahkamlab, yana ham kuchaytirishga harakat qilamiz. Tushunarli. Keyingi savol Ramazon aka, faoliyatingizdagi eng qiyin jang. Faoliyatimdagi eng qiyin jang bu men uchun anaqa bo'lgan. Talga Jumagaliyev bilan urushgan jangim bo'lgan. Qaysi ligada bo'lgan? Muradovda bo'lgan. Muradov professional MPLda bo'lgan. O'shanda birinchidan yutqizgan unga birinchi marta yutqizgan bo'lganman. O'sha rematch bo'lgan va men o'sha anaqadan Braziliyaga borib jang qilib kelganmanda. Braziliyadan kelganimdan keyin уже yana сразу menga jang olishganda. Shunaqa taklif bo'lgan, Mahmud aka aytgan, mana shunaqa sen bilan rematch qo'yib beramiz, urushasanmi deganlar, men уже kam vaqt qolgan, xo'p deganman, urushaman deganmanda. Men O'zbekiston kelganimda kasal bo'lib qoldim. Havo o'zgarganining sababiga kasal bo'lib qoldimda, kuchim ketib, juda slabiy bo'lib qoldim. Uni ustiga vest tashadim. Keyin уже boyga chiqdim, уже boy aniq bo'ldi. Bu yerda ota-onam kelgan, hamma yaqinlarim tembol O'zbekistonda bo'lyapti. To'g'risi juda ham qiynalganman o'sha jangimda bor-ku, qo'rqqanman ota-onamni oldi yutqizib qo'yishga qo'rqqanmanda. Shuning uchun o'shani o'zi to'g'risi Alloh tarafdan menga kuch berilganda 3-chi raundda. 1-chi raund yutganman, 2-chi raundga mamlaqa boy bo'lgan 52 yillik 3-chi raund o'sha yutishim kerak bo'lganda, kuchim vasho qolmaganda. 3-chi raund Alloh tarafdan menga kuch berilgan, o'sha o'sha ochkoga yutganmanda 3-chi raundda. O'sha eng qiyin jang bo'lgan men uchun. Ukangiz Aziz Temirovning UFC'ga o'tishi bo'yicha qanday jarayonlar kechmoqda hozirda? Hozir to'g'risi Azizda potensial yetadimi o'zi Aziz Temirovni siz bir akasi. Na, na, hozir Azizda ukamda juda ham katta shans bor. Sababi oxirgi bu jangini ham nokaut qildi, undan oldingi jangini ham nokaut va
menajerim etdi, men seni ukeyni bu jangini ko'ryapman, ko'rdim, u ham o'zingga o'xshab o'xsharkan, ukeyni ham xudo xolisi yaqinda kirgizamiz deyishdi. Hozir ukamga Danavat seriyadan boy gaplashyapmiz. O'sha ukamning vizasini o'zgartirish anaqasidamiz. Hozir ukamga 3 oylik viza berdi. Oy boshida Amerikaga jo'natyapman, bir oy zibor qilib keladi va vizasini xudo xolisi o'zgartiramiz. O'sha Pivan o'zi sportchilarning vizasi bor, rabochiy viza. O'sha vizaga o'zgartiramiz. Xudo xolisi fevral oylarida adashmasam Danavat seriyada urishadi. Xudo xolisi yutsa uje UFC'da Danavat seriyada ham inshaalloh. Agar ukangiz ham bo'lsa, o'zbek sport tarixida birinchi marta aka-uka anovlar oilaviy UFC'da qatnashayotgan aka-ukalar. Shunaqa o'zi ularga ham qiziq, qiziq bo'lyapti, chunki bitta shu aka-uka, chunki ukam ham udarnik, ukam ham chiroyli janglar ko'rsatyapti, hamma boylarni nokaut qilyapti. Ular hozir qiziqishyapti bizaga, to'g'risi. Xudo xolisi o'sha menejerimni o'ziga ham qiziq. Ukrayina ham UFC'ga olib kiramiz va ikkita vesta urushasida deyapti. U ham olinish bir urush keladi, urush jang qiladi, mayinlet edi. Xudo xolisa endi unga ham o'sha Allohning izni bilan yaqin turibmiz. Bitta shu Danavat seriyada urushsa, xolisa o'sha UFC bilan. Sizni jangingizdan bir necha kun oldin ukangiz jang qildi oktagonda, yaxshi g'alaba qozondi. U ham endi sizga motivatsiya bo'lgandir o'zi jangingizdan oldin. To'g'risi, jangimdan oldin men juda hayajonlandim. Sababi, chunki ukam va unga yaxshi raqib jang bergandi, jiddiy raqib edi. Juda hayajonlandim. Ko'zlarimdan yosh chiqib ketdi, to'g'risi, hayajonlanganimdan qo'rqdim, chunki ukam nima desam bo'ladi? Ukam juda ham hali ko'p boy o'tkiz, jang o'tkazmagan. Lekin o'sha narsadan qo'rqib turaman-da men. Chunki men professional sportga kirishimdan oldin havaskor sportda juda ko'p urushganman-da. Juda ko'p jang qilganman, o'sha rukopashni boyda, qo'l jangida juda ham ko'p havaskor sportda urushganmizdi. Havaskor sportda ko'p urushsangiz, o'sha professional sportda hayajoningiz kam bo'ladi-da. Ukamda, ukalarimda hali havaskor sportda tajribasi kamroq. O'sha sababdan ham men ozgina cho'chib turgandim. Raqibi ham sal jiddiyroq raqib edi. Alhamdulillah yaxshi bo'ldi va men jangdan oldin to'g'risi bo'yiga aytganingizda bu ham bitta menga anaqa bo'ldi-da, chunki ukam yutdi, xursand bo'ldim. Ota-onamga men ham yutishim kerak, men ham o'sha vatanimga bo'yiga aka-uka birgalikda boshqacha hissiyot bo'ldi-da. Shu menga bu ham bitta anaqamni ko'tarishga, motivatsiyamni ko'tarishga bitta anaqa bo'ldi. Yo'l bo'ldi-da, turtki bo'ldi. Nima uchun Timurlan laqabini tanlagansiz? Timurlan laqabini tanlagan sababi endi Timurlan bu Amur Timur buvamizni anaqasi bo'lgan. Yevropacha nom bo'lgan. Shu nom bilan butun dunyoga tanilganlar. To'g'risi men ham shu niyat qilib mana Timurlan degan anaqani xudo xolisi O'zbekistonda mana bir hali nima desam bo'ladi, kamar olib tarix yaratish anaqasi bor. Niyat qilganman-da o'sha Amur Timur buvamizda o'sha tarix qoldirish. Buvamiz ham tarix qolgan, butun dunyo tanilganlar. Mana shu xuddi shunaqa xudo xolisi tarix qoldirib, O'zbekistonda chempion bo'lib, mana shunaqa nom bilan ko'tar anaqaga tarixga qolishni juda ham xohlayman. Shuning uchun niyat qilib shuni tanlaganman. UFC'daki boshqa o'zbek jangchilarining imkoniyatlarini qanday baholaysiz? Sizdan tashqari hozirda ikkita UFC'da o'zbekistonlik sportchi bor, Nursulton Ro'ziboyev va Bogdan Guskov. Xo'p, Nursulton Ro'ziboyev ham, Bogdan Guskov ham o'sha ikkita jang, uchta jang qilishdi. Juda ham chiroyli janglar qilishyapti. Nursulton Ro'ziboyev oxirgi jangida o'sha tayyorgarlik ozgina anaqa bo'lgani uchun jarohat bo'lgan va raqibini viza muammosi. Bu urushgan jangi borku, oxirgi jangda, yutqizgan jangida. Unda birdan anaqa ovoz jang qabul qilindi qisqa vaqt ichida. O'sha sababdan ham ozgina o'sha anaqa bo'lib qoldi, parajena bo'lib qoldi. Lekin juda chiroyli jang qildi. Xudo xolisa keyingi janglarida yurtdoshlarimiz omad, xudo xolisa
bize de o'sha o'sish bor, ancha anaqa bor yurtdoshlarimizda. Xolisi omad tilaymiz, ularda ham shans katta. Xolisi shunaqa chempion bo'lib, bizani ham O'zbekistonda shunaqa ko'p bayisda ko'payishini xohlaymiz. O'shanga harakat qilyapmiz. Xolisi men xolisi shunaqa chiroyli janglar ko'rsatib, inshaalloh chempionlikka boylarga borsak, O'zbekistonda UFC'ni O'zbekistonda o'tkazish takliflarini ham bildirganimizni, balki xolisi UFC'ni O'zbekistonda o'tkazishda ham anaqasi bo'lib qoladi. Chunki Allohga osonda aka, Rossiyada bo'lgan misol, hozir Qozog'istonda ham Shavkat Rahmonov chempion bo'lsa, ertaga chempionlikdan keyingi agar Qozog'istonda o'tadigan bo'lsa, ertaga bizga ham chempion bo'lsa, xudo xolisa yoki boshqa yurtdoshlarimiz chempion bo'lsa, O'zbekistonda o'tish imkoniyati kattaroq bo'ladi, osonroq bo'ladi. O'zbekistonda UFC o'tdi degani, o'sha UFC bayislar, O'zbekistonda UFC bayislar yana ham ko'payadi deganda, shuning uchun harakat qilyapmiz, xudo xolisa. Aka, xudo xolisa chiroyli janglar ko'rsatib, mana shunaqa yana ham o'zbek bayislar ko'paysa, xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Shunda harakatdamiz biz ham. Hozirgi vaqtda o'zbek MMA'sida UFC'ga o'tishga munosib nomzod sifatida kimni ayta olasiz? Bilmadim aka. Sababi chunki bizda yaxshi bayislar juda ham ko'p. O'zimizda zalda ham, boshqa zallarda ham yaxshi bayislar juda ham ko'p. Chunki kim qachon UFC'ga o'tishini hech kim taxmin qila olmaydi aka. Mani misol, mani o'zimga aytiladigan bo'lsa, mani o'zimni ham yaqinda UFC'ga o'tadi, yaqinda UFC'ga o'tadi, yaqinda UFC'ga o'tadi dedi, o'sha vaqti bo'lmadi-da. Ha, vaqti bo'lmadi. Uni faqat Alloh biladi aka. Kim qachon UFC'ga o'tadi, Alloh biladi. O'sha uchun demoqchimanki, bizda tajribali bayislar juda ham ko'p, bilaman, juda ham ko'p. O'sha bayislarni xudo xolasi o'sha qaysini o'zini vaqti bo'ladi, UFC'ga o'tadigan vaqti. O'sha vaqtda o'tadi. Xudo xolasi. UFC'da ha, bizga o'tadigan bayislar juda ham ko'p. Xudo xolasi, endi bizga sababchi bo'lib, chunki chiroyli janglar ko'rsatsak, o'zbek bayislarida shunaqa bayislar borligini bilishsa, xolisa o'zbek bayislari yana ham ko'payadi. Bizga chiqib ketishimiz kerak emas UFC'dan. Bitta ikkita boy qilib, keyin boylarimizni yutqizib chiqib ketishimiz kerak emas. Chiroyli janglar ko'rsatsak, xolisa mana shunaqa zirilishni boylar, yana ham o'zbek bayislar ko'payadi. O'zbeklarga bo'lgan ularning ishonchi yana ham oshadi. Keyingi savol Ramazon aka, shaxsan men sizni Mahmud Murodov va o'sha Jasur Alijonov shogird sifatida taniyman. Balkim bu fikrimga siz qarshidirsiz, uni bilmayman. Lekin shu Mahmud Murodovga yaqin insonlardan biri sifatida bilaman. Shuning uchun ham bu insonga oid ayrim ma'lumotlarni siz bilasiz degan umiddaman va sizning munosabatingiz qiziq. Mahmud Murodovning UFC'dan chiqib ketishiga asosiy sabab nimada deb o'ylaysiz? Asosiy sabab hech kim bilmaydi aka. Sababini bilmaydi, chunki Jahon akam o'zlari ham bilmaydilar. Shu xabar chiqqanda men o'zlariga yozgandim, aka nima sababdan mana shunaqa bo'ldi deb yozganimda, menga ham aytmadi sababini. Hozircha seni UFC'dan chiqarib qo'yishdi deb aytishdi dedi menejerlari, yangi menejerlar. Keyin O'zbekistonga kelganda ham Jasur aka mana shunaqa savol berdilar. U ham xuddi shu gapni aytdi, hech qanaqa sabab yo'q. Ularni matchmakerlarni o'zi biladi nima uchun chiqarganini. Ataki hech qanaqa ular sabab aytmagan chiqib ketishiga. Ko'pchilik shu oxirgi janglarni bekor qilavergani bois chiqarib yubordi degan talqinni ham bildirdi lekin. Endi bitta narsa aka, boyini Mahmud aka spetsialni hamma boyini ham atkaz qilgani yo'q o'zi. Ko'ryapsiz, tramva mana shu narsani Alloh nasib qilganki bo'ldi. Masalan Nursulton Ro'ziboyev ham oxirgi jangida va hozirgi bo'ladigan jangida tramva olib qoldi. Menda ham xuddi shunaqa vaziyat bo'ldi. Aka ketganimcha ko'zim ertilib ketdi. Boyga chiqishim oldi, Jasur aka bilan sparring ishlayotgan vaqtimizda arzimagan holatda oyog'im qaytib ketdi. Mana shu o'ng oyog'imdagi travma bor edi, chiqdim jangda. Sababi nimaga? Atkaz bo'lib ketmasin jangim dedim. Chunki men necha yil orzu qildim bu narsani. Allohdan so'radim, keldi arzimagan travma uchun men bu jangni atkaz qilishim kerak emas edi. O'sha o'zimga o'zim maqsad qo'ydim, oyog'im sinsa ham, chiqsa ham chiqib urishaman dedim, urishdim. Ularda ham xuddi mana shunaqa narsa bor. Nursulton Ro'ziboyevda ham travmasini jiddiy deyishdi. Doktorlar qo'ymagan, UFC'ni doktorlari
И Махмуд аке деген хотта шунака вазият болду, ошо яра канакадыр яралар, яна трамвалар көпөйүп кетип калды да. У нерсени адам өзү билмейди трамваны, Алла билади. Алла хохладыки шунака болот, шунака болду. А байтсыз кимдир хар хил гаплар кылышады, көп соперниген күчлүү бергенден отказ кылды. Бу үчүн отказ кылды, бу үчүн отказ кылды. Унака нерсе эмес. Трама ким, нима болот эртеге Алла билади аке. Ошо үчүн хар хил гапларны ошо gapirish kerak emas-da, naborot biz bir-birimizga juda ham yordam berishimiz kerak, qo'llab-quvvatlashimiz kerak-da. Menda yaqinda o'sha yutganimdan keyin intervyu oldi UFC saytida. Menga shunaqa savol berishdiki, "Sani rasmingni qo'ysam, qo'yib sani rasmingni qo'yganimizda bizani postimizda juda ham ko'p sani muxlislaring bor ekan. Aktiv juda kuchli bo'lib ketdi. Nima sababdan? Juda ham ko'p odam sani yaxshi ko'rar ekan davlatingda" dedi. Men to'g'risi faxrlanib ketdim mana shu narsadan-da. Nima uchun bilasizmi? Bu narsa odamga motivatsiya ham bo'ldi-da. Men уже bitta anaqami face-to-face-ga yoki men rasmimni UFC qo'yganda qarayman, odamlar juda muxlislik qilishyapti-da. O'zbekiston bayrog'ini, yaxshi gaplar, уже bu menga motivatsiya aka. O'sha bo'yga jangga chiqqanimni ham turibman. Bütün O'zbekiston orqamda turganini his qilyapman-da. Mana shu narsani his qilgan holatda turish jang qildim. Har birta ular o'rganimda, har birta anaq qilganimda shu bütün O'zbekiston turgan his qilib urdim-da, aka. Aytmoqchimanki, shu bizaga bo'lgan ishonch, xalqda ishonchi juda katta ahamiyatga ega bo'ladi. O'sha qanaqadir travma olib qolganda yoki yutqizib qo'yganda xalqdan so'rardim, vatandoshlarimizdan so'rardim, 100 burish kerak emas. Naborot qo'llab-quvvatlab poddeshka qilish kerak-da. Bir marta yutqizdi degani u UFC'dan chiqib ketdi yoki nimadir bo'ldi degani emas-ku. Bir marta orqaga qadam qo'ysa 3-4 marta oldinga ko'tarilishga sabab bo'ladi. Qaysidir ashibkasini odam biladi-da. Men ham yutqizgan janglarimni bilganman, qaysidir joyda xato qilganman. O'sha misol kurash jarayonlarida xatoim bo'lgan, keyin o'sha yutqizganimdan keyin bilganmanki, men yana ham zo'r bo'lishim kerak. Yana ham o'sha anaqalarimni kuchaytirishim kerak, xatolarimni degan narsa bo'lganda. Xuddi shunaqa aytmoqchi bo'lganim, o'sha bizada bir-birimizga bo'lgan mehr-muhabbat, ishonch, xalqda ishonchi, odamlarning bir-biriga bo'lgan ishonchi juda katta ahamiyatga ega va rol o'ynaydi. Adashmasam, 1 yilcha oldin bergan intervyularingizdan birida o'zbek MMA'chilari o'rtasida birdamlik unchalik yaxshi emas degan mazmundagi fikrni bildirgansiz. Hozirgi vaqtda qanday mana shu? Hozirgi vaqtda lekin hozir yaxshilandi ancha. Juda ham xursandman. O'sha o'zi vaqt davomida hamma tushunib yetyaptiki, bo'linish kerak emas-da. Bo'lingan odam hech qachon o'smaydi. Har doim birlashib, bir-birimizga poddeshka qilsak ko'tarilish juda ham bo'lyapti. Xursandman hozir. Oldin o'sha bir-birimizda bir har xil gaplar gap so'zlar ko'payib ketardi. Hozir unaqa narsalar juda ham kam. Bayetslar bir-biriga nisbatan ish qilib, har xil hurmatsizlik qilmayapti, bir-birini ustidan gapirishmayapti. Bu narsa juda ham yaxshi aka, chunki biz bitta bayroq ostida ko'tarilamiz. Har bitta o'zbek jangchisi o'sha O'zbekistonning nomi uchun, O'zbekiston ori uchun kurashadi-da. Aytmoqchi bo'lganim, biz faqat o'sha ertaga Amerikada yursak ham yoki boshqa davlatda yursak ham bir-birimiz bilan teskari bo'lganda ham erta boshqa davlatni ko'rganda ba'bir bo'ladi, bir-biriga mehr-oqibat bo'ladi-da, birlashish bo'ladi-da. Aytmoqchi bo'lganim o'sha hozirgi jarayonda bir-biriga bo'lgan ishonch, bir-biriga bo'lgan anaqa ko'p yaxshi bo'lyapti, juda ham xursandman. Xo'p, Ramazon aka, keyingi savolim, Trash Talk va PR-larga qanday qaraysiz? Trash Talk va PR-larga vobshe qaramayman aka, menga yoqmaydi. O'sha e'tibor bersangiz, hamma janglarimda o'zi menda trash talk bo'lib ketadi, o'zi PR bo'lib ketadi. Chiroyli jang ko'rsataman, o'zi PR bo'lib ketadi. To'g'risida, oxirgi jangimni ham mana hamma joyda menga tashlayapti, seni gap so'z bo'lib ketsang, hamma joyda seni gapirishyapti. Mana mana shunaqa jang ko'rsataman, o'sha odamlarda o'sha qiziqish uyg'onadi, butun dunyoda darajada. To'g'risi, anaqada meni admitga qilgan Instagramda odamlar ko'ryapman, butun o'sha Yevropada ham, butun dunyoda ham уже qiziqish boshlandi-da, qaysi davlatdan ekan bunaqa chiroyli jang ko'rsatdi, chunki raqibimni hech kim urib yiqitmagan-da. Men birinchi bo'lganim uchun alhamdulillah hamma dunyoda уже anaqa meni vesimni уже hamma
qanaqa boyis ekan, qaysi davlatdan ekan, qanaqa nimada o'sha qiziqish bo'ldi-da. Aytmoqchi bo'lganim, shunaqa tayyorlanib, shunaqa jang ko'rsatsak, Trishtok ham boyagi har xil narsalar ham o'zi kelib kelaveradi. Shunchaki bo'lib ketadi hammasi. Ikkita o'zbek jangchisini bitta ligada bir-biriga qarshi jang qilishiga qanday munosabat bildirasiz Ramazon aka? Yaxshi bo'lmas bu ish. To'g'risi juda ham yaxshi emas. Sababi nima desam bo'ladi? Ertaga mana shunaqa narsani deb, mana shunaqa har xil kelishmovchiliklarni deb ertaga bir ko'cha qo'yda ham bir-biri bilan yaxshi yomon bo'lib ketishi mumkin-da. Bu narsa yaxshi emas. Sababi nima? Kimdir to'g'ri anaqadan ketish to'g'ri tushunish kerak yoki boshqa ligaga o'tish kerak yoki bo'lmasa o'sha chempion misolda chempion bo'lsa bosh chempionligini tashlab boshqa ligaga o'tish kerak yoki chiroyli hal qilish kerak boshqa bahslar bor bir-biri bilan urushishni to'g'ri deb bilmayman man aytyapmanki chunki biz bitta davlat bitta bayroq ostida chiqamiz o'zi nimaga shama qilganim menimcha bildingiz adashmasam shu oktagon ligada Amirxon Alixo'ja va Doston Bozorov edi adashmasam bu ligani o'z to'g'risi cho'k kuzatmayman lekin oxirgi paytlarda mana shu ikkita sportchi o'rtasidagi munosabatlar ko'p internetda aylanmoqda ikkalasi ham o'rtog'imiz yaxshi bolalar ikkalasi ham misol o'sha UFC darajasiga yetib qolgan bolalarda yaxshi jang ko'rsatyapti aytgan bo'lardim, shuni xohlagan bo'lardimki, ikkalasi jang qilish kerak emas. Sababi uje oktagon emas, uje boshqa liga. Bizda juda ham yaxshi ligalar bor. Aytmoqchi bo'lganim, ya'ni oktagon o'zi nufuzli liga, lekin oktagondan ham uruvini baland ligalar ko'pda. Bizda hozir agar ikkalasi jang qilsa, ertaga misol Qozog'iston, Qirg'iziston, boshqa davlatlar o'rtasida anaqa har xil gap so'zlar ko'payishi mumkin-da. O'shuning uchun ham aytgan bo'lardimki, bu jang bo'lishi kerak emas. Chunki o'sha Doston Bozorov o'zi o'sha ligani chempioni. U Doston Bozorovga o'sha boshqa ligalarga, yana ham balandroq ligalarga o'sha harakat qilish kerak-da. Masalan, Bellator bor, UFC bor yoki boshqa ligalar bor. Amirxon ham xuddi shunaqa, Amirxonda ham xudo xolasa o'sha ikkita boygami kontrakt qolgan payam yo'q, ikkita yo'q bitta boygada. Ikkalasini urushini to'g'risi xohlamayman men. Ramazon Temirov uchun o'zbek MMA tarixidagi eng yaxshi jangchi kim? O'zbek MMA'si uchunmi? Ha. O'zbek MMA tarixidagi eng zo'r jangchi kim siz uchun? Bizda eng zo'r jangchilar ko'pda, masalan, eng tarixda anaqa bo'lgan bo'ladigan misol, birinchi o'zbek bayisi Mahmud aka Murodov. UFC'ga o'tgan rahmatli Murod Xonto'rayev akamiz u insonlarni juda ham ko'p inson odam tanigan, bilgan, hurmat qilishgan haqiqiy o'sha afsonada ular juda ham yaxshi inson, har taraflama o'rnak bo'lgan. Shu sportchilarni ko'rsata olasizmi? Yana ham ko'p sportchilar juda ham ko'p, o'sha yosh katta akalarimiz sportchilar ko'p. Endi juda ham ular misol tanilganlari shu anaqalar ichida misol shu ikkita inson yaxshi tanilganda rahmatli Murod Xonto'rayev bilan Mahmud aka Murodov o'sha birinchi o'zbek bayisi bo'lgan, o'sha o'zimizda tarix qoldirdi, birinchi o'zbek bayisi bo'lib. Bu butun o'sha O'zbekiston va Aziya mamlakatlari ham bu insonlarni yaxshi biladi. O'zingiz uchun kumir sifatida ko'rgan qanaqadir sportchingiz yoki MMA jangchingiz bormi? Men kumir deb otamni bilaman aka. Otamni bilaman, men uchun otam motivatsiya, otam o'sha meni kumirim otam bo'ladilar. Boshqa yaxshi sportchilarga, yaxshi UFC bayislariga men havas qilganman. Xohlaganman. Misol o'zimizdan o'sha rahmatli Xonto'rayev, Mahmud aka Murodov, yaxshi sportchilarga men havas qilganman. Yoshligimda o'sha shunaqa zo'r sportchi bo'lay, shunaqa ligalarda urush qilish qilishimni so'raganmanda juda ham havas qilganman. Mana menga ham Alloh nasib qildi. Tushunarli. 2 oydan keyin to'yingiz bo'lar ekan, to'g'rimi shu ma'lumot? Xudo xolasa 2 oydan keyin emas, martlarga rejalashtirilyapti. Keyingi yil yanvar oyida xudo xolasa bitta jang ko'rsatib,
Xudo xolisi jangimdan keyin uylanish niyatim bor. O'zi birinchi boyimdan keyin deb aytgandim onamga. Hozir o'sha yaxshi formada bo'lganim uchun yana bitta jang qilib, xudo xolisa keyin uylanish niyatim bor. MPL 10 qachon o'tkaziladi? Nima uchun mazkur liga turnirlarining o'tkazilish jarayonlarida katta tanaffuslar bo'lib qolmoqda? Adashmasam may oyida bo'lgandi oxirgi marta MPL 9, undan keyin hali o'tkazilmadi. Sababi Mahmud aka bilasiz, bu turnirlarning hammasida o'zi bo'ladi, o'zi bosh qosh bo'ladi. Bo'lmay qolganining sababi ham Mahmud akada ozgina o'sha to'xtalishlar bo'lib qoldi, UFC da mablag'i anaqalar bo'lib qoldi Mahmud akaga o'sha shaxsiy muammolari. Bu narsa odamga juda qattiq ta'sir qiladi-da. Odam o'ziga kelib olishi kerak bu narsalar uchun-da. Mahmud aka endi o'sha o'ziga kelib, jang qilib Doğalasın, yani yakın küllede o 10. turnirde kıladı. 10. turnir juda ham katta turnir bo'ladi. O'zi bu turnirda ben kamarga urishim kerak edi. Ben alhamdulillah UFC'ga o'tdim. O'sha hozir endi kamarga pamoyim anaqa qidirishyapti. Yani endi baba 13 turnirga kamar qo'yishlar kerak edi. O'sha 13 turnirda kamar qo'yib juda ham katta qilishmoqchi Humo Arena'da. Hozir yakın küllerde bo'lib qolsa kerak u ham. O'sha yakın oylarda xolisi bo'lib qolsa kerak. MPL. Oxirgi savolim Ramazon aka, kelgusi maqsad va rejalar. Kelgusi yilki. Endi kelgusi yilki maqsadlarimiz xudo xolisa mana shu yilda, keyingi yilda 4 ta jang shu kontrakt olib, hech bo'lmasa shu 4 ta jangga urush qilish, urush xudo xolisa Alloh o'zi quvvat berib tursa, bizaga mana shunaqa janglardan, chiroyli janglardan ko'rsatib, xudo xolisa mana shu yil ichida kamargacha borish niyatimiz bor. Uje bitta jang mana o'zi top 20 talikda men aka, xudo xolisa yana shunaqa jang ko'rsatsam, 2 ta 3 ta o'zi top 10 talikda, top 5 talikka kiraman xudo xolisa. Xudo xolisa duo qilib turishsa-da, xalqim, vatanim, o'sha qo'llab-quvvatlab turishsa inshaalloh O'zbekistonda xudo xolisa birinchi bo'lib tarix qoldirib, Allohga oson kimlardir misol bizga o'sha shunaqa gaplarni gapirganimizda kulishi mumkin, kimlardir ishonmasligi mumkin. Alloh qolsin aka, Habib Nurmagomedov ham oddiy qishloqdan chiqqan, boshqa chempion bayasida ham hammasi oddiy oiladan chiqqan. Xudo xolisa bizda ham katta shans bor. Xudo xolisa shu davlatimiz, muxlislarimiz qo'llab-quvvatlab tursa, inshaalloh mana shu keyingi yilda niyatim xudo xolisa chempionlikkacha borish. Katta rahmat aka, omad tilaymiz bu yerda. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin.